Shamol, ha. Assalomu alaykum, hurmatli eldoshlar. Yana bugun yana bir nemis murabbiykamiz sotilishga tayyor turibdi. Xudo xohlasa, olib ketadilarmi? Shundan oldin bir DN chiqarib ko'rsatib yuboramiz. DN ham chiqaradi, xudo xohlasa. Shunday bir bedana boqib o'tiribdi ekanlar. Shuni buni sal iriroq ekan, shuni maydalab bering dedi. Bahonada ham video olamiz, ham buni chiqarib beramiz. Xudo xohlasa, bu 4 kilovatli nemiz bu murabbiykamiz. Специальный uchun ustuna qo'ydim. Agar ненормальный bu odam bo'lsa, ses beradi-da. O'zim ishlatib ko'rdim hozir. To'xtab проверка qilish uchun namozxona chiqarib ko'ring deb ishlatib ko'rdim. Shu специальный list qo'ydim. Ses beraman, bermagan ko'rasizlar, bahosini o'zingiz berasiz. Mana shunday ustidan nelar qo'yilgan, lagani bor. Bunda regulyatori bor. Teshigi sal kichkinaroq, bular bu teshik ne uchun? Bug'doy, makka uchun kichkina teshik teshilgan, bunga sal kichkinaligi turibdi. Ulg'aytirib beramiz agar. Bunday chiqaradigan bo'lsalar, to'shigini ulg'aytirib ham beraveramiz, muammosi yo'q. Bu asli nega 25 diametrga to'shilgan, shundan ketgan va tig'ilmay o'tadi shu. Makka dan uchun bu teshik. Mana o'zini xalta ildirilgan, chiqarib ko'rdim hozir. Bahosini o'zingiz berasizlar. Esa ketdi bu. Yur, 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 tezlash, tezlash. Suyanmasin. Ozgina shamol ham bo'lib turibdi. Elektrmizda shunaysini. Shamol ham bo'lib turibdi. Turabegi hech qanday qaltirab, boshqa etib ses berib turgani yo'q. List ustida turibdi, yuqori list. Ustida turibdi bu. Tekis ishlab turibdi. Qaltiroq yo'q, boshqa narsa yo'q. Ortiqcha ses ham yo'q, boshqa ham yo'q. Men shamolni sesidan ham ma'lum. Shamol, ozgina shamol bo'lib turibdi, ovozimda sal uzilish boshqa bo'lib turgan bo'lishi mumkin. Lekin bir Zirabekani o'zi zo'r ishlab turibdi. Polni ochilgan vaqtida ketib turibdi bundan. Agar bunday beramiz deydigan bo'lsalar, teshikni ulg'aytirib beramiz. Bu 35 ga emas, balkim 40 ga olib berib ko'rib, sinab ko'rib, ulg'aytirib beriladi bu narsalar. O'chirver. O'chirver. Dibini yech. Dibini yech. Dibini yech. Aç xaltanı aç. Aç, qayrını o'zini qayrib qo'y, ko'rinib tursin. Kilom ochmayman. Qisqaroq bo'laversin video. Ha, qaç, qaç. Bo'ldi. Kilom qaç tur. Ko'rsatib bering. Mana shu ach. Bu yoqda yaxshi ko'rinmadi bu. Shunday uvach yana. Bu bedanani boqib turibdi ekanlar, shunga chiqarib ko'rsatib, chiqarib beryapmiz buni. Shunday uvach. O'zini специальный yem ekan. Yana shunday ko'rsak ko'rinaman ekan. Специальный uvach. Hozir bu uchlik neda chiqardi buni. Uchlik setkada chiqardi. Setkasi. Shu setkada chiqib turibdi mana. Ya'ni chiqqan vaziyat bunda yana. Keyingi nelarda videolarda xudo xohlasa o't degan birovlarga satsak uyini olib borib ishlatib beribmiz ko'pisinikini. Yaqinroq yerlardagina qo'limiz tegsa, shuni o'tlardan ham chiqarib ko'rsatib, boyan yantaq boshqa joylardan ham chiqarib ko'rsatamiz. Yoqqan bo'lsa like deb bosasizlar. Alg'a O'zbekiston, alg'a Xorazm. Bosinglar.